Qozog'istonning Qarag'anda shahrida 62 yoshli erkak vafotidan so'ng uning koronavirusdan o'lgani aniqlandi. 1 aprel tongida hayotdan ko'z yumgan inson Qozog'istondagi 3-chi koronavirus qurboni bo'ldi. Endi bu inson bilan kontaktda bo'lgan 36 odamning sog'lig'i tekshirilmoqda. Qozog'istonda shu kungacha koronavirus holatlari 370 ga yetgani xabar qilindi. Shifokorlar Qozog'istonda 26 inson halokatli virusdan sog'ayganini aytmoqdalar. Mamlakat rasmiylari Rossiyadan insonparvarlik ko'mak so'rashganini tasdiqlashdi. Qozog'iston ayniqsa gigiyenik yuz niqoblari, kasallikni aniqlashda foydalaniladigan test sistemalari va sun'iy nafas apparatlariga muhtoj ekani aytilmoqda. Rossiyadan MDHning barcha mamlakatlari ana shu turdagi himoya vositalarini iltimos qilib so'ragani haqida yozdi Rossiyada nashr qilinadigan Kommersant ro'znomasi. Qozog'istonda ilk koronavirus holati 13 mart kuni aniqlangani xabar qilingan edi. Oradan 2 kun o'tib, mamlakatda favqulodda vaziyat va karantin rejimi joriy etildi. 19 mart kunidan Qozog'istonning 2 yirik shahri Nursulton va Olmaota karantinga yopildi. Qozog'istonda koronavirusdan ilk o'lim holati 26 mart kuni ro'y berdi. Virus yuqtirish hollari ko'paygani qayd etilmoqda. 1 aprel kuni Qozog'istonda 1 soatning ichida 21 holat aniqlangani xabar qilindi.